Avvalambor assalomu alaykum. Aziz va qadrli Limon Plus kanal obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda biz bilan birga ekanligingizdan, kanalimizni tark etmasdan bizni tomosha qilib borayotganingizdan juda xursandmiz. Kanalimizga birinchi bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomuzda biz sizlarga eng so'nggi urfdagi oqshom soch turmaklarini taqdim etishga qaror qildik. Bu soch turmaklari fotolarini Instagram sahifalaridan olganman. Savol va istaklaringiz, taklif va murojaatlaringiz, qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Qiziqtirgan savollaringizga biz ham vaqtida javob yozib borishga harakat qilamiz. Telefon raqamim va Telegram ssilkamni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Biz bilan bog'lanishni istagan obunachilarimiz shu telefon raqami yoki Telegram ssilkasi orqali bemalol bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Navbatdagi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlashingiz haqida fikr va mulohazalaringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Keyingi videolarimizda siz xohlagan liboslarni, kiyim-kechaklarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Navbatdagi videolarimizda ham sizlarni kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli, betakror liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Biz bilan birga qoling, bizdan uzoqlashmang. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.